Bugun sizlar bilan AQSh armiyasi qay darajada kuchli, uning tarixi va harbiy texnologiyalar haqida gaplashamiz. Bu yangi rubrika turli xil davlatlarning harbiy texnologiyalarini ko'rib chiqadigan rubrikamiz. Ushbu rubrikamizning keyingi videosida boshqa bir davlatning harbiy texnologiyalarini ham ko'rib chiqadigan bo'lamiz va qaysi davlatni ko'rib chiqishimizni izohlarda yozib ketishingiz mumkin. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadul Abdullayevman, kapitan Fariz, boss. Tanklar. Vertolyotlar. Yo'q izdizmi? AQSh armiyasi qay darajada kuchli ekanligini anglab olishimizdan oldin tarixiga bitta to'xtalib o'tsak. Chunki bu kuch unga tarixda bo'lgan voqealar sababli kelib qolgan. Demak, boshladik. 1930-yilga qaytamiz. Birinchi va ikkinchi jahon urushlarining os foydalaridan biri bu insoniyatning va jamiyatning butun e'tibori va intellekti fan va texnologiyaga qaratilgan bo'lgan. Chunki birinchi jahon urushi, birinchi fan urushi desak ham bo'ladi. Chunki har bir mamlakatning oldida bitta savol turgan. Biz buni qanday yaxshilaymiz? Qanday qilib samaradorliroq qilib urushda ishlatamiz degan savol bo'lgan. Bu esa fan rivoji uchun turtki bo'lgan. O'sha paytlarda Amerika va Britaniya hamkorlikda radarlar ustida ishlashgan. Shu bilan birgalikda radardan qochish usullari ham o'ylab topilgan. Birinchi usullardan biri bu mayda metallarni sochish bo'lgan. Agarda mayda metallarni sochsangiz, radarda har xil mayda narsalar ko'payib ketardi va ularni orasida bekinib olishingiz mumkin edi. Ikkinchisi esa radarga tushmaslik uchun o'zingizdan radio to'lqin chiqazish edi. Bu usullar hozirda takomillashgan va ular haqida yana keyinroq aytib beraman. O'sha paytning yana bitta sensatsiyalardan biri bu samolyot tashuvchilar, ya'ni rus tilida aytganda avianosetslar bo'lgan. Ikkinchi jahon urushida asosiy ustunlikni bergan texnologiyalardan biri ana shu samolyot tashuvchilar bo'lgan edi. Samolyot tashuvchilar ayniqsa o'sha Tinch okeanida ro'y bergan janglarda qo'l kelgan. Nega desangiz, chunki agarda qiruvchi samolyotlar Amerikaning qit'asidan yuborilganda, ular kerakli joyga borib bo'lguncha ularni yoqilg'isi tugab bo'lar edi. Mana qara, mantiq uchib borib, mana shu turasan. Tushundingmi? Davom. Samolyot tashuvchilar bilan birgalikda esa shunda Tinch okeanni o'zidan uchib ketardi va bemalol yetib borardi kerakli joylarga. Ikkinchi jahon urushida AQShda shunaqalardan 6ta bo'lgan. Undan keyin esa yana 7ta qurilgan ana shu davrlarda. O'zi samolyot tashuvchining qanday ishlash haqida alohida bitta video qisi bo'ladi va sizga ushbu mavzu qiziq bo'lsa, izohlarda yozib ketinglar. Ha, qilib beringlar shu haqida video deb. Lekin sizni kuttirmaslik uchun baribir shu videoda ham qisqa aytib o'tamiz uni qanaqa ishlash haqida. Ha, aytgancha kanalga ham obuna bo'lib videoga like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin, chunki shu videolarni chiqarishimiz uchun bittagina dona motivatsiya shu o'zi. Undan tashqari esa suv osti kemalari, ya'ni podlodkalar. Ular 2-chi jahon urushida ham juda ham katta rolni o'ynagan, chunki AQSh suv osti kemalari 1.5 millionta yapon kemalarini cho'ktirib tashlashgan. 2-chi jahon urushi tugayotgan paytda esa AQSh aviatsiyasiga reaktiv dvigatellar kirib kelishni boshlagan va reaktiv dvigatellik samolyotlar ham ishlab chiqarilishni boshladi. AQSh o'zi keyinchalik birinchi yadro qurollik mamlakat bo'lish uchun juda ham ko'p kuch sarflashgan. Yadro bombasini ishlab chiqarish uchun 130 mingta odam ishlagan o'sha payt. Bu 1945-yillar edi va ana o'sha paytda mana shu odamlar birgalikda birinchi atom bombasini yaratishgan. Buning oqibatini esa hammamiz bilamiz. O'sha Hiroshima Nagasaki voqeasi. Yana bir marta eslatib o'taman, biz shunchaki harbiy texnologiyalar haqida aytib o'tyapmiz, lekin Texnoplov hech qanday urushlarni qo'llab-quvvatlamaydi. Endi mayli, tarixini gapirib bo'ldik. Endi 2023-yilda, ya'ni hozirgi paytda harbiy texnikalari, harbiy texnologiyalari qanaqa darajaga yetganligi haqida gaplashsak. Tanklar
Hozirgi paytda AQShdagi va butun dunyodagi eng kuchli, eng zo'r tanklardan biri bu M1 Abrams tanklari. Bu tankni muhandislik asari desak ham bo'ladi. Nimaga? Chunki uning ko'chish, o't ochish qobiliyatlari va zirhi juda pishiq ishlangan. Bu tank 120 mm'lik o'q otadi va shu bilan birgalikda 70 km/soat tezlikda qimirlay oladi. Tushunib olishingiz uchun, agarda solishtiradigan bo'lsak, ushbu tankning zarar yetkazish qobiliyatlari 2-chi jahon urushida ishlatilgan tanklardan 3 barobar ko'proq. Bulardan AQShda nechtasi bor deb so'rasangiz, hozirgi paytda aktiv holatda AQSh armiyasi 2,5 mingta ana shunday M1 Abrams tanklariga ega. Endi yerdan osmonga o'tadigan bo'lsak, reaktiv samolyotlar. B-2 Spirit Stealth Bomber. Bu uzoq masofali strategik yashirin bombardimonchi samolyotdir. Nega yashirin deb so'rasangiz, chunki ushbu samolyot umuman radarlarda ko'rinmaydi. Nega ko'rinmaydi deb so'rasangiz, chunki ushbu qobiliyat stealth texnologiyasi tomonidan ta'minlanadi. Xo'p, qanaqa stealth texnologiya ekan, qanaqa ishlar ekan deb so'raysiz albatta. Ushbu texnologiyani tushunib olishimizdan oldin, birinchi bo'lib radar qanaqa ishlashini ham tushunib olishimiz kerak. Tushuntiraman. Radar radio to'lqin yuboradi. Ana shu radio to'lqin atrofdagi jismlarga urilib, aks, ya'ni sinib qaytadi. O'sha qaytib kelgan aks radio to'lqin orqali nimadir borligini aniqlash mumkin. Endi ana shu ko'rinmas samolyot shunday ishlanganki, uning ko'ndalang yuzi juda ham yupqa va shu deb u radarga oddiy qush kabi ko'rinadi va radar unga e'tibor bermaydi. Ya'ni e'tibor bermaydi emas, ko'rinadi, ammo radarga qarab turgan odamlarning e'tiborini tortmaydi. Bunday bo'lishiga sabab samolyot superkompyuterlar orqali shunday ishlanganki, u unga kelayotgan radio to'lqinni shunday sindiradiki, radio to'lqin keyin kelgan joyiga emas, ya'ni radarga emas, boshqa joyga qaytib boradi. Radar esa to'lqin qaytmagandan keyin, demak, o'sha yerda hech nima yo'qligini tushunadi, yoki qaytgan bo'lsa, shunchaki qush deb o'ylaydi jismni. Artur, qarab kelinchi, Fariz o'shdami yo'mi? Davay. Lekin xavsalay ekan avval bayt beraman. Qo'yaman, qo'yma, ayzing chiqki. O'zi bunga yana bitta sabab bor. Samolyotning yuzasi shunday materialdan yasalganki, u ana shu radio to'lqinni o'zida ushlab qolib, uni issiqlikka aylantirib yuboradi. Mana shunday qilib, stealth texnologiyasiga ega bo'lgan samolyotlar radarga ko'rinmaydi va dushman hududining ichiga kirib, nishonni yo'q qilib yuboraveradi. Endi samolyot tashuvchilar mavzusiga qaytsak, ya'ni aynan bitta Ford ismli samolyot tashuvchiga qaytsak. Uni yana bitta nomi bor. Ushbu kemani odamlar dengizdagi shahar deb ham atashadi. Nega? Chunki bu kema dengizdagi aeroport vazifasini bajarib beradi. Ford kemasining ustida, atigi mana shu bitta kemaning ustida ikkita atom elektrostansiyasi mavjud. Bu, xo'p, nima beradi unga? Bo'pti, ikkita elektrostansiya bor ekan, nima ekan u deb so'rasangiz, solishtirishimiz uchun ana shu ikkita atom elektrostansiyasi 270 mingta xonadonni elektr energiya bilan ta'minlab bera oladi. O'zi bilganingizdek, samolyotlar uchib ketishi uchun ular kerakli tezlikka birinchi bo'lib erishib olish kerak. Bunaqa katta tezlikkacha oddiy dvigatel orqali bunaqa kemada erishib olish mumkin emas. U kema ham cheksiz emas-ku. Buni holatlarda nima qilishadi deb o'ylaysiz? Ana shu muammoni yechish uchun kemani o'zida maxsus bitta texnologiya bor va u samolyotlarni tezroq yurib, tezroq uchib ketishini ta'minlab berib turadi. Buni nega aytib beraman, bilasizmi? Chunki ana shu elektromagnit maydonni ta'minlab turish uchun, ya'ni ishlab turish uchun juda ham ko'p elektr energiya kerak va ana shu uchun o'sha ikkita atom elektrostansiyalar ishlatilinadi. Endi yana bitta savol paydo bo'lyapti. Bo'pti, agarda kema cheksiz bo'lmasa va maydoni J uncha katta bo'lmasa, samolyotlar qo'nish kerak-ku, qo'nish uchun ham juda ham ko'p joy kerak bo'ladi, to'g'rimi? Bitta narsani aytaman, samolyotlar ana shu kemaga qo'nayotgan paytda tezligini pasaytirmaydi ham. Nega? Chunki ana shu samolyotlarning tagida ilgich bo'ladi va kemaning ustida esa tros bo'ladi. Samolyotlar qo'nayotgan paytda ana shu ilgichi bilan trosga ushlanib olish kerak bo'ladi. Keyin ana shu tros samolyotni tortgani uchun samolyot to'xtashni boshlaydi. Lekin nega tezlikni pasaytirmaydi? Tezligini pasaytirish kerak-ku qo'nish uchun, to'g'rimi? Endi tasavvur qiling, samolyot qo'nib kelayotgan paytda ilgichi bilan trosni ila olmasa, urilib ketishi mumkin.
avionosisini o'ziga. Shuning uchun ular tezligini pasaytirmaydi. Agarda birdaniga trosni ushlay olmasa, boshidan yana uchib ketishadi. Agarda tezligini pasaytirsa, uchib keta olmaydi va aniq uriladi u joyga. Bunday texnika albatta armiyaga katta ustunliklarni beradi. Endi 2023-yil ko'tormi, armiyalar odamlarni urushmaslik yo'llarini ham o'ylab topishgan, ya'ni o'z o'rniga robotlar yoki dronlarni ham ishlatishni boshlashdi. AQShning killer droni, bu AQSh armiyasidagi eng qo'rqinchli dron. Nomi MQ-9 Reaper dron. Ushbu dron 34 soat mobaynida havoda uchib tura oladi va yoki o'zi mustaqil ravishda yoki u bu kimni tarafdan boshqarilgan holatda har xil raketa va bombalar orqali turli xil operatsiyalarni bajara oladi. Yaqinda ularni hattoki boshqarish ham kerak bo'lmaydi. Sun'iy intellektlar shunchalik rivojlanib kelyaptiki, yaqinda dronlarni o'ziga bu vazifani berib qo'yishadi va ular sun'iy intellektni ishlatib, o'zi vazifalarni bajarishni boshlaydi. Ana shu holatda, mana shu paytda sun'iy intellektdan qo'rqishimiz mumkin bo'ladi, chunki uni rostdan ham killer dronni ichiga o'rnatib qo'ygan bo'lishadi odamlar. O'zi bilasizlarmi, oxirgi paytlarda odamlar emas, texnikalar urushyapti. Shu ham yaxshi desak bo'ladi. Tasavvur qilinglar, kelajakda o'zi butun jahon urushlari onlayn tarzda o'tadi. CS:GO o'ynab o'tirishadi hamma. Lekin yomon tarafi nimada bilasizlarmi? O'zi oxirgi paytlarda harbiy texnologiyalar odamlar uchun hobbiga aylanib qolgan. Agarda odamzod ushbu qurollarni 3-chi jahon urushida ishlatadigan bo'lsa, bu hammani qirib yuboradigan qurollardir va shuning eng buzg'unchi tarafi shuki, odamlar hobbi sifatida harbiy texnologiyalarni ishlab chiqaraverishadi. Ya'ni qandaydir masalan harbiy texnologiyalarni ishlab chiqaradigan olim uchun bu sport kabi. Kattaroq, kuchliroq, qo'rqinchliroq qurollarni yaratishsa xursand bo'lishadi. Xuddi hobbi kabi yoki qandaydir kompyuter o'yini kabi. Armiyalar esa shu bilan faxrlanishadi va ana shu olimlarni ishlatishni davom etishadi. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Aql bo'linglar, tinch bo'linglar, urushmanglar hech qachon bir-biringizlar bilan. Siz esa Technoplov kanal dedingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Bu uzoq masofali strategik yashirin bombardimonchi samolyotdir. Bu uzoq masofali strategik yashirin bombardimonchi samolyotdir. Ya'ni tasavvur qiling, qandaydir o'sha harbiy texnologiyalar ustida ishlaydigan olim, ya'ni undan ham qo'rqinchliroq, undan ham bahaybatroq va odamlarni ko'p yurg'izdingizmi? 3 Я должен был здесь. Не-не-не, опоздали. Слишком. Ты быстро считаешь, чувак. Раз, два, три. Так. Он начнет считать, как только он. Есть? Да. Раз, два, три. Давайте я сам сниму. Я ничего не знаю. Артур Барб, Харов Келинчев, Фариза, уж там ему. Давай. Artur qarab kelinchi Fariz o'shdami yo'mi? Davay. O'shdami yo'mi men bu yerga ketyapman. Yo'q, qanday? Qanday qarab, nima boshqa? Ha.